tabassumlar yarashadi biz xalqimizga. Nima deysizlar, Andijondan tashrif buyurgan mehmonimiz ana endi G'ayrat Ahmedovga navbat bersak. Rozimisizlar? O'zi bizi xalqchi juda hazilkash xalq, ancha-muncha qiziqchi kuldira olmaydi. Lekin bizi sevimli so'z ustamiz G'ayrat Ahmedov, chunki o'zi vodiydi farzandda bu inson. Xo'p, marhamat ustozimiz G'ayratjon Ahmedovni davraga taklif etsangiz. Mana bugun tanishadigan bizning xonadonlarida yor-yorlarda va xana qilib o'lanlarda va xana qilib kelayotgan kelin boshchani qadami qutlulari bilan barchangizga muborak bo'lsin aytamiz. Ayniqsa kiyotolani. Kiyotolani bizga omad tilaymiz. Kelin boshchani qadamlari qutlug' bo'lsin, ha? Nima deysizlar, borgan joyda toshdek qotib tursa qaynas qiladimi ishdi? Toshdek qotmasin shu xonadonda yelib yugurib qayna qaynatasini kiyotolani xizmatini qilsin. Ha? Qaynalaridan birga hoji ona bo'lsin. Nevara chevarlarga to'ylar qilganda kelgan mehmonlar qatoridan ayrilmasin deganlar qarsagida ayapasin salomat bo'linglar. Qarsak yaxshi narsa-da, qarsak davraga faiz beradi. Qarsakni eshitganda san'atkorda ilhom uyg'onadi. Shuning uchun qarsak so'raladi. O'zi ishtimamas qarsak qistirmas u. Kelin boshchadan, kelinglar bolalar, kelasiz robbi. Qarshidagi nima qilyapti? Qarshiga tomni qo'ydi, tomni. Xo'p, 200 ming. Yani kelardi barakal ha. Sadaqa raddi balo. 7 marta qilish kerak sadaqa. Bollar aynanib ketdi. Bollar qayerda gapirsam bollar yanim kelishdi bo'lib boshladi. Bilmadim sut qidi keladi mendan. Yo bog'cha opasiga o'xshatishib yuboradim. Meni televizorda ko'rgan, yaxshi ko'rgandan keladi desam qadi artist qo'lda pul tushib hisob qilamiz deb keladi. Bo'lmasa ministrlarda o'qiganmiz pulni tushunmaydigan fakultetlarda. Nima bo'lgan taqdirda ham mashinaqa farzandlardan bersin, ha? Yugurib keladigan, xizmat qiladigan farzandlardan bersin. O'g'il assalomu alaykum, rahmat, bismillah, rahmat, rahmat. Otasi o'lmagan kim bo'l? Men bu pullarni yeb ketmayman, davlatga topshirib yuboraman. Xotinim atı davlatxonda. Hali raygashchilarni to'yiga bor, rasa o'chir bo'lib qistiryapti. Indamay turaverdim raygashchilar. U yoqdan kelib qistiryapti. Anaqa chiqaroq ham ko'tarib turaverdim hali. Istanbul tayda turgan itga o'xshab. Salom, keling. Rasa dedi. Qalay bo'lar ekan yo'q gazga pul olishdi. Keling, bismillahir rahmonir rahim. Barakalla. Zo'r bo'llar ekan, bo'ldi. Solyapsizlarmi, olyapsizlarmi bilmayapman. Rahmat, rahmat. Qarsaylar bo'lsin qistirganlarga.